Uzhits.net taqdim etadi. Ana endi nonushta qilib olsak ham bo'ladi. Voy adajon, nima qilyapsiz? Voy, yaxshi keldingizmi, kelin? O'zimga choy poqim nonushta hannada. Voy adajon, o'zimga yetsangiz, o'zim damlab berardim u choy, yoki o'g'lingiz chiqib urushib berishini xohladingizmi? Man ne adamga choy damlab bermading deb. Nima deganingiz, kelin? Bitta choyga ovora qilamanmi? Suv qaynab turgan ekan, lop etib damlab oldim non bilan. O'zim ham ko'p narsa yemayman. Bitta non bilan choy ichib olsam bo'ldi, hannada. Voy, oyog'im kuydi, voy dod, nima qildingiz? Ay, ay, oyog'im og'riyapti, oyog'im. Nimalar bo'lyapti bu yerda? Ay, oyog'im. Kelin, hech nima qilmadim o'zingizga. Oyog'im, Kelin, oyog'im. qo'li anaqa qilib pelanch urib yuboribdi. Voy adajon, ne aldingiz? O'zingiz otdingiz oyog'imga kuysin deb. E dadajon, hammasi jonimga tegib ketdi. Sizni dastingizdan tinchlik bormi? Yur, o'zim mas-mas surib qo'yaman. Xo'p. Yo'q.